Assalomu alaykum qadrdon do'stlar, kanalimiz obunachilari, yangi videomizga xush kelibsizlar. Hozirgi videomiz do'stlar Lacetti va Gentra haqida bo'ladi. Videomizni boshidan oxirigacha ko'ringlar. Uvaganlardan, вообще dahshatlardan syomka qilganman. Arzonlari 6000-6500 beriladiganlari ham bor. Lekin bitta ikkita chotki tuning bo'lganlari bor, beton tonirovkaliklari. Hamma-hammasini ko'rasizlar, barchasi sizlar uchun. Do'stlaringizga va tanishlaringizga videomizni ulash esdan chiqmasin. Like bosib qo'yishim. Do'stlar, videoni boshladik. Xo'p, qadrli kuzatuvchilar, Gentra'ni polni tuning bo'lganidan so'raganlar uchun hozir ko'rsatamiz. 2018 ga 19 ekan, Zavodskoy metalligidan. Xo'p, bu faralay almashgan aka. Amerikanski deydimi? O'shanaqasidan almashgan. Old dablisovkalarni chiroyli qilib, nikelvey qilib taxlabdilar. Balonlar Malibu aka? Malibu diska taqilgan. Necha razm? 17 razmerligidan. Malibu diskalar 17 razmerligidan shirokisi qo'yilgan. Xo'p, pult mijigar. Mijigar pultlarimiz bor. Akajon, kraskasi biron joyi xasta, pitni almashgan joyi yo'q. Mijigar pultlarimiz bor. Salonga alohida e'tibor berganlar, tepalarga vitravikchalar qilibdilar. Qo'yish Malibu'dul qo'ydik. Malibu'dul. Epochmi? Sportivni rullardan qo'yilgan, mana monitorlar o'rnatibdilar. Qaysi modeldan aka, Pioneermi? Pioneer. Qo'yish Captiva'da chagli Malibu'mi bu ham? Malibu'niki. Malibu'da chak, qo'yish bar rodnoy chixolni zo'ridan qo'ygan biz dedilar. Ana ko'rishlaringiz mumkin. To'liq shumka bo'lgan-a? To'liq shumka. Patolog, matolog ham bor. Tepalagacha polni shumka qilganmiz. Videodagi sifatlarni qo'yganmiz. Xo'sh, mijigar pultlarimiz bor. Xo'p, yurgani qancha bo'lmoq, akajon? Yurgani 57000, o'zini kelinglar. Ha. 57000 yurgan dedilar. Xo'p, orqasi bilan bitta tanishamiz. Mana bu yerda ham karbon fiberlik chiroyli chiqolchala qilibdilar. Mashinamiz to'liq shumka 100%lik dedilar. Pardachalar taqilgan. Metan Zavodskoy. Zapaska tushmagan desa ham bo'ladi. Yap yangi turibdi. Xo'p, orqasiga yengilgina tonirovka to'qilgan. Videodagi sifatlari bor. Akajon, nomeri auksion nomeri ekan, buni ham generalga kelishsa bo'ladimi? Kelishsa bo'ladi. Stopniklari men stopniklarga almashgan. Xo'p. Generalni qilib bersalar, shu chiroyli raqamlari bilan birga minasilar xudo xolasa. Qancha so'raymiz aka mashinaga? 12800. 12800 so'ralish narxi kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Savdosi necha pulga chiqdi aka, agar sir bo'lmasa? 12200 ga chiqdi. 12200. 12200 ga chiqdi, o'shanga bir narsa qo'ysalar, xudo xolasa beramiz. Beramiz. Nomeringizni ayting akajon. 97lik. 97lik. 303. 303. 1505. 1505 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerda mashina? Buxoro shahar. Buxoro shahar mashinasi do'stlar. Xarajati yo'q, maza qilib minasizlar, xudo xohlasa. Polni hamma xarajatlari qilingan mashinamizni. O'zimni ham havasim ketdi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar akamizga. Ismingiz nima aka? Jahongir. Jahongir aka, mashinalar o'zingiz nomingizga aka, tirikchilikmi? Akamni o'zlarining nomlariga ekan, o'zlari qiziqar ekanlar, shunaqa chiroyli qilib taxlashga. Buni bemalol so'rayverasizlar. 2011 yil ishlab chiqarilgan Lacetti do'stlar, 1.8 motorligidan. Sizlar yaxshi biladigan. Xo'p. Ana motorxonalari. Metanimiz bor ekan. Akkumulyatorlar yaxshidan o'rnatilgan. Kuzov radnoy ko'rinyapti old tomoni, yana tekshirib ko'rib olasiz, so'raymiz kamchiliklarini. Balonlarimiz protektorlar joyida. Yangi balonlar qo'yilgan. 15 razmerda. Yo'q, bemalol aka, kuzovga bir almashgan joyi pitno bo'lmi? Kraska. Krilodan pitno qolgan, polnoma joyi radnoy. Qaysi tomon krilodan? Krilodan. Shu tomon krilodan pitnosi bo'ldilar. Yurgani qancha bo'limlar aka? 2 krok. 2 krok yurgan. Xo'p, o'yna ko'tarishlarimiz elektrichskiy. Bitta o'tgan ochib yuboring. Ochib. Ozgina shu gullagan joylari bor ekan do'stlar. 2011 yil mashina uchun tabiiy holat, har holda chiqqaniga uje 10 yil bo'lgan. Otqaladi. Shunka bo'lgan ekan, shuning uchun ozgina og'irroq. Umumiy tan balonimiz bor. Orqasi to'liq shunka, balon zapaskasi anchagina ishlagan, lekin borar holda vulkanizatsiyagacha yetib bo'lishi mumkin. Xo'p. Bu tomonlar ham o'rtacha yaxshi holatda turibdi. Akajon, shu polni shunkami? Yo'q, polga azadni. Orqa tomoni shunka bo'lgan, oldinlari bo'lmagan. Ha. Qancha so'raymiz bunga? 6.5. 6.5 so'ralish narxi. Kelishtirib beramiz. Ha. Savdosi qanchaga chiqdi aka? 6 ga chiqdi, 6 dan tepasi bo'lsa kelishamiz. Ha. Nasib nomeringizni ayting aka. 91.
91 lik 409 409 6119 6119 raqamlarga murojaat qilasizlar. Qayerdan mashinaga jo'n? Chorbakir. Chorbakir shu Buxoro tumanining mashinasi. Savdolarni bering. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Do'stlar, 2016-ga 17 ishlab chiqarilgan Gentra 1 evrosi avtomat korobkada. Rangi mana shunaqa zo'r ko'k rangda ko'rib turibsizlar. Midigar pulti bor-a? Midigar pultimiz bor. Biz ichkaridan yana alohida tanishamiz. Xo'p, motor xonasini beradigan bo'lsak. Mana aka propan qo'yilgan metanmi? Bu metan bo'lishi. O'z yana orqasini ochib ko'ramiz. Metani bo'ldilar, konsayn ishlaydi. Ishlaydi. Mashinaning arkasi qayerga kraskasi bo'ldi? Kapotga. Kapotga, bu yoqlari ichkaridagi ichini bunoqa bo'lmagan. Tegmagan. Kraska, kraska. Xo'p. Kapot almashgami yo plastik kraska bo'lganmi? Kapotni oldin o'zining kraska bergan ekan. Xo'p, balonlari Mexikistan qo'yilgan, protektorlari joyida, anchagina xizmat qiladi. Salon bilan tanishadigan bo'lsak, bu Malibu'dan qo'yilgan aka. Sportivni mana bunaqa qilib qo'ygan ekanlar. Trekkerniki bo'lsa kerak dedilar. O'yna ko'targichlarimiz elektrichniki o'zi. Orqasini ham ko'ramiz. Bu chuqurlari ham yaxshi turibdi. Polik tashalgan, linoleum bo'lgan. Avtomat korobka. Video registratorlarimiz bor. Midigar pultini mana joyladi. Xo'sh, yurgani. 127 000 ta aka? 127 000 ta ko'rsatyapti yurganini. Salon akkuratni. Xo'p. Metallarimiz bor. Zapaska beramiz aka. Bor ekan o'zi. Yo, zapaskasini yo'q deb aylamas, zapaskamiz ham bor ekan. Qancha beramiz bunga aka? 8600 beramiz. Kelishtirib beriladi. Xo'sh, avtokredit variant bor deb? Nalich. To'lka nalich. Xo'p, qanchani savdoni ko'rdi aka? Agar sir bo'lmasa. 82. 82 ni ko'rdi. O'shanga bir nima qo'shilsa beriladi. Nomeringizni ayting. 94. 94lik? 121. 0000 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerdan mashina aka? Shahar Kogon. Kogon shahrining mashinasi. Savdolarini bersin. 2012 yil ishlab chiqarilgan Lacetti deysizlar. Aka 1.8 lik motordan-a? 1.8 lik motordan deysizlar. Qop-qora rangda. Bu akajon rangi qilinganmi, o'zi shunaymi? Oldi mana motorlar metan qo'yilgan akajon. Propan. Propan balon qo'yilgan ekan, tabletka. Konsayndi ishlaydi. Konsayndi ishlaydi. Konsayndi ishlaydi. Oldinga akajon bular almashgan joyi pitno bo'lmi? Kirill almashgan. Kirill qaysi tomoni? Orqa. Orqa tomon kirill almashgan, oldinga hech nima almashgan, adadmi? Bu sportivni qilib chiroyli qilaman, taxlablar karbon fiber deydimi? Karbon fiberdan qilingan balonlarimiz o'rtacha holatda, protektorlari. Ну, qishgacha bo'ladi. Qishni o'tkazishga bitta almashtirib yuborasizlar, xudo xohlasa. Midigar pultlarimiz bor-da? Midigar emas, oddiy. Oddiy pultlardan qo'yilgan ekan. Shu telefon raqamlar, shunga murojaat qilsalar bo'ladi. Shu telefon raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Kraskasi akajon yana sepilgan joy bo'lmadan joyga. Kirill. Arqa tomon ikkita kirilli faqat dedilar. Bitta vekchalar taqib qo'yilgan. Xo'p, o'yna ko'targichlarimiz elektrichniki. Yurgani qancha bo'limni aka? 1.36 ta. 1.36 ta deb aytib o'tdilar. Xo'p, bar o'zini kiradnoy. Orqalariga chiqolchalar taqib qo'yilgan. Orqa bagajniklari, zapanimiz va bunaqa o'zi nima ekan? Balonda zapaskamiz balondan ko'ra yangiga o'xshayapti. Qancha so'raymiz bunga aka? 6700 so'ra olish narxi. Kelishib beramiz. Bozor qanchaga chiqdi aka? Bozor 6. Bu savdo bo'lgani yo'q. Xo'sh. Yurak shu 6 lami aka, buni tepasim. Sal tepa. Xo'sh, nasib aka, nomeringizni ayting. 91 lik 920 1404 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qaysi tumanning mashinasi? Bobkin. Bobkin tumanining mashinasi. Savdolarini bersin, telefon qilasizlar. Qadrli kuzatuvchilar, 2019-yil ishlab chiqarilgan Gentra 3-pozitsiya avtomat korobka, xo'sh, beton tonirovkasi bilan aka, opshi mashinaga xarajat qancha ketgan salondan chiqqandan keyin? 3000 dollar. 3000 dollar xarajat qilgansiz.
Xo'sh, biz boshdan hozir ko'rishni boshlaymiz. Old oblisovkalarga nikelchalar taqilgan. Xo'sh, Amerikanka optra faralar qo'yganman dedilar. Xo'sh, razmer balon necha ka bu? O'ziniki? Diska o'ziniki yaxshi. Diska o'ziniki mayxki balonni zo'rdan qo'ygan ekanlar, protektorlari joyida. Beton tonirovka qilingan, 100%ligidan tepalarga ham o'zgina tortilgan. Mashinaning ichi umuman bilinmaydi. Endi ichiniga o'zi tanishamiz, vabshe dahshat qilganlar ichini. Tonirovkalar mana ruxsatnomasi to mart oyigacha ekan. Detali 6 oy, 7 oy minasla maza qilib. Xo'p, tepalari lyuk. Malibu'dul o'rnatilgan. Malibu'dul aka bu. Malibu'dul o'rnatilgan. Bu oynak ko'targichlarni ham ana bedini karbon fiber qilganlar, chiroylisidan bu tomonlargacha. Xo'p, chuqul kardinal original chuqullardan bo'lgan Mets bar qo'yganlar. Bismilloh. Bizaga nasib qilsa shunaqa mashinalar. Xo'p, start stop knopkalar mana. Xo'sh, pioner kolonka. Bu yo'qlar ham polni ham joyi karbon fiber bo'lgan. Video registratorlar zo'rdan qo'yganlar. Tepalarimiz lyuk. Xo'p, bu yo'g'i Malibu chak qo'yilgan bera parkovka. O'sha qo'l nimalari bunga o'tkazilgan. Uchni aytamizlar. Mashinamiz to'liq tonirovkada. Orqa chuqurlari ham zo'ridan bo'lgan. Pioner kolonkalarni aytib o'tdim. Polikchalar ham yaxshidan tashab qo'yilgan. O'q oldinni ko'ramiz hozir. Akajon buni yurgani qancha bo'ldi? 65 ming tegibdi. Mana video registratorlar orqadagilari. Xo'p, mashina. Hozir ko'ramiz. Gaz balon bormi yo'qmi? Yo'q ekan gaz balonimiz. Shu yangi balonlar tushmagan, vabshe zir holatda turibdi. Akajon polni shumkami? Polni shumka bo'lgan ekan, orqa, oldin tepalari, eshiklari hamma joyi shumka qilingan. Mashinani bitta xarajota akajon benzin solib men ishda. Nasib bo'lsa aka. Yetilcha benzin ham tela. Gap yo'q. Xo'sh, pult qo'yganmiz aka. Stop. Stop qo'yilganligini ko'rdik. Bo'ladi, ovozini eshitinglar. Ovozchasi ham chotki mashinamizni. Xo'p, bunga aka 13,5 so'rayapmiz dedik. Akajon tirikchilikmi yo o'zingizdanmi? O'zimdan. O'zingizdan. Gap yo'q. Qancha 13,5 dan savdo qancha chiqib 12,5 larga ketdi? 12700. 12700 bo'lib yuragi 13 dan nasib bo'lsa. Nasib akajon, nomeringizni ayting. 91lik. 415. 95 18 raqamlariga murojaat qilasizlar do'stlar. Aka, variant batteriyni ko'p. Yo'q. Qolkanat. Avtokredit qila olasiz. Avtokredit bo'ladi, lekin pulonka ketadi. Avtokredit bo'lsa, o'sha nimasi? Ana bu tonirovkaga ruxsat bo'lib ketishi mumkin. Aniq to'g'riroq ketishi. Shuning uchun o'zlaringiz o'ylab ko'ringlar yana. Marhamat, mashina xarajatsiz, maza qilib miniladi. Xo'p, do'stlar, Lacetti'ni 2004-yil chiqqani, eksportni variant koreyskisidan ekan. Bu o'sha Daewoo firmadan chiqqani, Chevrolet emas, buni oldinlardan ko'rib turibsizlar. Rangi ham boshqacha, Niabisi ranglari. Aka, bu nima yozilgan rangi unoqasiga? Pasportiga. Beryozovi rang ekan. Bu aka sepilganmi, almashganmi bular? Bu yangi qo'yilgan bu. Ha, bamperi yangi qo'yilgan. Yangi qo'yilgan, qarada endi sepilgan. Kapot hem sepilgan, bu shu. Kapotda sepilganlik almashmagan, radnoy. Yo'q. Xo'sh, mijiga pultlari bor ishlaydi. Bitta nima bilan tanishamiz? Motor 1.8 aka bu, 1.6 mi? 1.8 ekan, ko'rib turibmiz. Aka, bera biroq xarajati yo'qmi? Yo'q, paka xarajati yo'q. Xada o'ylanadimi? Xada o'ylanadimi? Xo'p, salon bilan tanishadigan bo'lsak, chiroyli qilib chuqulchalarni zo'rdan taqibdilar akamiz. O'yna ko'targichlar emas, elektrichka aka? Hammasi ishlaydi. Yurgani qancha bo'limni aka? Yurgani 250 mingta ko'rsatyapti. Aka, bu o'zingizniki ham tirikchilik emas? Yo'q, yo'q, o'zimniki. 250 mingta yurib qo'yibdi mashinamiz. Xo'p, antiradorlargacha beramiz nasib bo'lsa, podarkasiga. Beramiz emasmi? Tarpedaga chuqurlar tashab qo'yilgan. Orqasini ko'ramiz. Salon akkurat nimanga yo'qdi. Rangchasi ham bitta o'zi bozorda bunaqa ranglik mashina yo'q. Xo'p. Orqa stopniklari. Mets stopniklar taqqan ekanlar. Xo'p, zapaskamiz mu bor, vulkanizatsiyagacha yetib oladi. Balonlarimiz. Yevro balonlar o'zi o'rtacha qishgacha bo'ladi, qishga yaqin bir almashtirib yuborish kerak.
Xo'p akajon, qancha so'raymiz mashinaga? 6.5 so'radimiz, kelishtiramiz. 6.5 so'raymiz. Bozor savdosi qancha chiqdi? Bozor savdosi hali tuzuklik bo'lmadi. Tuzuklik bo'lmadi. Yurak qancha? 5.5 larga bo'lsa beramizmi aka? 5.5 dan balandroq. 5.5 ga ozgina qo'shilsa tepasiga kelishamiz deyaptilar, xudo xohlasa. Xo'p akajon, nomingizni ayting. 94lik. 94lik? 320. 320? 303. 303. Qaysi tumanning mashinasi? Olotki. Olot tumanining mashinasi. Qo'yib yechilgan liniyalar to'xtagan, qaray desa, propan tabletka balonni beraman. Dadam maydidilar, mana texpasport dadamigida. Ha, sizda tikchilik emas, o'zingiz nomingizda. Mana dadamigida. Texpasportlari 2004-yil, propan balon qo'yib yechilgan. Bir hafta yurgan, yechilgan, sog'liklari bor. O'sha dadalarga o'zgina to'g'ri kelmagani uchun issiq propan balonni o'sha almashtirgan ekan, yechib qo'ygan ekanlar. O'shanisi bilan birgami bu narxi yo unga adilni qo'shiladimi? Birga. O'sha propani bilan birga ekan narxi. Kerak desalar, tabletka balonni ham qo'yib beramiz dedilar. Gap yo'q akajon. Nomeringizni aytdingiz-a? 94320303. 94320303 raqamlarga murojaat qilsangiz do'stlar, Qarakuldan mashina, zato Daiwo chiqqani. Sharoit emas. 2020-yil ishlab chiqarilgan Gentra do'stlar, choko rangda Chevrolet'niki, ravon qilib taxlaganlar, emblemalarini taqqanlarni kelchalar bo'lgan. Akajon, bu auksion nomer ekan, generalniga ham beriladi nomer bilan, yo olinadimi? Nomer olinadi ekan, radnoy diskalarida turibdi. Balonlarni zo'rdan qo'ygan ekanlar. Bu diskasi almashganmi akajon? 17 diska qo'yilgan ekan, o'zini radnoynikiga o'xshab ketar ekan. 17 diska radnoyni kattasidan qo'yilgan. Xo'p, tepalarda lukligidan mashinamiz avtomat korobkada, o'yna ko'tarishlarimiz elektrichskiy. Oldinini, orqalarini ko'ramiz o'zi. O'zini radnoy chixollarda turibdi. Linolum bo'lgan, polik tashalgan, bar radnoy avtomat korobka mana. Xo'p, yurgani 3000 ta bo'lib yurgani. Xo'sh, orqalari tonirovka qilingan. Tonirovka ruxsat qachongacha aka? 1 yil. Hali 1 yil bor ekan. Bemalol bir maza qilib minasizlar, xudo xohlasa. Xo'p, orqalari gaz qo'yib ham olinmagan aka. Balon zapaskasi tushmagan ham ekan, yangi turibdi. Xo'p. Mana orqalarini ham chiroyli qilib ravon emblemalarda, ravon deb yozuvlari bilan taxlaganlar. Xo'p, orqaga ham yengil tonirovka tortilgan. Balonlar lekin вообще udar chiqqan, mashina shuna ochib o'tiribdi. Xo'p. Mana motorxonasi. Yo'qlar ham akkuratni turibdi. Yo'q. Aka, qancha so'raymiz bunga? 14000 oxiri. Oxiri 14000. Avtokreditga ham kelsa bo'ladi? Yo'q, faqat naqd. Mijiga putla qo'yilgan. Originaldan ekan. Sizni nima qanday ko'rib bo'ladi? Hozir akajon, YouTube'dan kanalni ochib beraman. Nomeringizni ayting aka. 98lik. 774. 95-55 raqamlariga murojaat qilsalar do'stlar, choko rangda yangi mana shu Gentra tuninglari bilan birga 14000ga beramiz dedilar. 2013-yil chiqqan Lacetti do'stlar, 1.6 motorligidan avtomat korobka, o'sha so'nggi chiqqanlaridan oppoq rangda ko'rib turibmiz. Xo'p, ko'ramiz. Mana oldi motor xonalari metan o'rnatilgan ekan. Xo'p, avtomat. Old televizorlari joyida. Nima yangi o'rnatgan ekanlar, akkumulyatorni. Xo'sh, balonlar radnoy o'zini diskalarida turibdi. Xo'sh, qumxo mayaxki balonlar taqilgan. Mijigar putlarimiz bor, tepalari lukligidan. Xo'p, akajon, kuzovka bilan joy kraska sepilgan. Joy. Arqa kirloga pitnosi bor, almashgan emas. Yo'q. O'ziniki. Xo'sh, akajon. Xo'sh, salon o'yna ko'tarishlarimiz elektrik kansel ishlaydimi aka? Qancha yurdi akajon? 119000 ta yuribdi. Konditsioner sizni yoqqanimdan shamol berish boshladi. Xo'p. Avtomat korobkada bar radnoy, tepala lyuk bor. Xo'p, orqasini ko'ramiz. Xo'p, mana metan 100taligidan. 100taligami metan aka? 100taligimi? Ustalik metan zapaskasi xo'sh tushmagan desa ham bo'ladi, cho'kib turibdi. Arqalari ham yarim tamomnaqa shunkaday bo'lgan. Germetikalari ham umuman qimirlamagan, qo'shmagan, cho'kib turibdi. Xo'sh akajon, qancha so'raymiz bunga? 8.5 deymiz, kelishtirib beramiz. Bozor qancha chiqdi aka, agar sil bilmasa?
7000 nə götürdü mü? 7800 nəqd bizə verəmiz nasib bizə 8000 dək. 100 tanəsi. 8 dənə özgünə ötüb verəmiz dedilər. Söysə kəcə. Nömrəniz nə idi? 88 88lik? 851. 851? 18-12 rəqəmlərinə müraciət qılasınızlar. Qədim o şuna kəcəm? Xoroşa. Xoroşa xəzmə maşınası dedilər. Bemar ol sürəşləriniz mümkün. 4 balonu yangi bostdi. Nə maşınə bu xərcət yox aka. Dostlar, o'sha avtomat korobka Lacetti, o'sha eskisidan, lekin chotki mashina. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilinglar. Xo'p, qadrli do'stlar, Gentra 2016 ga 17 chiqqani ko'rib turibmiz. Metanlari bor. Aka, bu zavodskoy metanmi? Ha, albatta. Zavodskoy metanligidan ekan. O'sha balonlarga diska nechilik taqqanmiz aka? 16 diska, quyma diskalardan taqqanlar, protektorlari chotki joyida turibdi. Aka, kuzufiga biron joy Mijigar, qada bo'l mana. Kuzufiga bir joy sepilgan, almashgan joy bormi aka? Yo'q, radmi. Hamma joy radmi, tekshirib ko'rib olsalar bo'ladi. Kraskasi ham toza. Toza. Yurgani qancha bo'lmoqda aka? 105000. 105000 ta yuribdi. Mana bu yerlarda pioner kolonkalarimiz o'rnatilgan, bar radnoy, chixollar taqilgan. Xo'p. Orqa salonlar akkuratni. Orqasini o'zi bitta ko'ramiz. Metan, nimiz zavodskoy. Xo'p. Balon zapasga tushmagan desa ham bo'ladi. Akajon qancha so'raymiz bunga? 9200. 9200 so'ralish narxi. 9 dan pastga kelsa bo'ladimi aka? 9 bo'ladi. Xo'p. Avtokredit variant bor deb? Yo'q, faqat naqd. Qo'ysa kecha nomingizni ayting. 98lik 5:44. 98lik 5:44 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerdan mashina akajon? Qayerdan mashina? Shahar. Xodo shahrni mashinasi kimga qiziq bo'lsa bemalol do'stlar. Do'stlar, 2011-yil ishlab chiqarilgan o'sha eski Lacetti'ni kuzufini oldinni chiroyli qilib Gentra qilib taxlagan ekanlar. 1.6 yangi motor ham bosgan bizga dedilar. Oq rangda. Akajon, rangi radnoymi yo rangi almashganmi? Yo, o'zini rangida. Ko'rib turdingiz balonlari. Continental balonlar Mexikistan qo'yilgan protektorlari joyida. Hali yangi bosgan ekanlar balonimizni. Oldin kapotni bitta ko'tarib yuborasizmi aka? Bu tomonlardan, yon tomonlardan eski Lacetti'ni o'zi eskitib bo'ladi, anchagina keng bu yog'i. Xo'p, bu da olti bosilgan dedi. Bu da olti motor yangi bosganimiz deb aytdilar. Metan, propan. Propan qo'yilgan ekan. Xo'sh, akajon, mana shuni nima desa bo'ladimi? Kraska yegan joy, udar yegan joylari. 300% kraska. 300% kraska. Xo'p. Oyna ko'tarib ishlaymiz elektrik skansiyani ishlaydimi aka? Chixollar yaxshisidan taqqanlar, barradnoy. Xo'p, yurgani qancha bo'lmoqda aka? 140 ta o'zini yurgan ha? 140 ta yurgan deb aytdilar. Orqasini ko'ramiz hozir. Orqa shunga bo'lganmi? Yo'q. Orqasi ana tabletka balon qo'yilgan, benzinni ham yuriydi. Ha. Benzinni ham yuriydi. Qancha so'raymiz bunga aka? 6900 so'ralish narxi. Kelishtirib beramiz. Ha. Bozor qanchaga chiqdi akajon? Bir savdo bo'lgani yo'q. Xo'p, yuragni tush 6 lardan tepasida nasib bo'lsa. Nasib. Akajon, nomingizni ayting. 94lik. 323. 13:33 raqamlariga murojaat qilasizlar. Xo'p, variant batterga kelsa bo'ladimi? Batterga ham kelsa bo'ladi. Nexi 2 Spark bo'lsa agar kelishilgan holda batter ham qilamiz deyaptilar. A nima chaqajon, bu kupni variant bir yarimini berib turib qolganini kam bersalar. Uni aytib kelmaydi, xo'sh chaqajon. Qayerdan mashina? Shahar. Xodo shahar mashinasi savdolarini bersin, davom etamiz.